bilan mashg'ulotlarni ko'rsatib beradi. Rex laqabli nemis avcharkasi zotiga mansub bu xizmat iti egasiga bo'ysinishi va berilgan mashg'ulotlarni to'liq bajarishi umumiy va maxsus mashq kurslarini to'liq aniq bajarishga o'rgatilgan hozir iti bilan buyruqlarni qanday bajarishini ko'ramiz. Qo'shimcha komandalarga chaqirib ko'rsatib ber. Marhamat. Chaqir, o'tir, Smirna komandalarini davom ettirib ko'rsat. O'tsas. Bir qadam tashab. Ovoz bilan boshqar. Hayajonlanyapti. Hayajon, hayajon bor. Hayajon bor. Vo. Smirna komandasini ber. Smirna. Smirna. Mavales. Yana. Davom ettir yana bir marta. O'tqiz. Smirna. Hay. Ha. Yashasin. Hoppa. Zigzag yurmiz. Yaşasın. Milli Gvardiya harbiy xizmatchilari xizmat itlari bilan jinoyatchilarni qo'lga olishdi va har xil portlovchi moddalarni qidirib topishda O'zbekiston Respublikasiga xizmat qilib keladi. Hozir jinoyatchilar sumkani o'g'irlab qochayotganda bu sumkani jinoyatchidan olib berish harakatlari bilan xizmat itini qanday qo'llashni ko'rsatib beradi. Marhamat. Mana sumka ko'tarib kelayotgan shaxs u bilan birgalikda kinolog birga yurgan va uni olib qochgan o'g'ri. O'g'rini quvib sumkasini ushlab oldi. U nihoyat egasiga qaytarib berishga muvaffaq bo'ldi. Rahmat. Sog' bo'ling. Gap yo'q.